Ketdik. Ne bo'lsin, ne? Yuring, yuring jonim, yuring. Bo'la qoling, bo'ling Hasan. Bo'ling, ha? Voy, voy xudoyim. Assalomu alaykum. Voy, ukaginam, keldingizmi? Voy, posbon ukam, o'zim o'rgilaysizdan. Voy, adamiz bilan deng, Oybekjon vodiyga ketuvdi. Kelini dardi ustida o'tiribdi deyish paytda. Xavotir olmang, hozir 10 ming topib boramiz. Aynan istab. Birinchisini begona qilmaysiz. Voy, to'ychini birinchisini siz oladigan bo'ldingiz, aynan. Bo'ldi, bo'ldi, hozir mana yetib olamiz. Voy jonim, ey. Haydang ukam, haydang. Ha, Oybekjonga telefon qilaylik. Tayyorladinglarmi? Ha, hammasi tayyor aytganingizdek. Hamma narsa tayyor bo'lgan bo'lsa, bugun hozir rais kelini tug'adi va nihoyat. Suyunchilarni olib bo'lganmiz, yana yalmog'lab suyunchi so'rab chiqmang, xo'pmi? Yo'q.